Prezident xalq qabulxonalari Xorazm viloyatida sud huquq masalalari bo'yicha tashkil qilingan ommaviy qabullar platformasi ham viloyatning eng olis, eng chekka hududlari aholisi uchun o'zlarini o'ylantirayotgan masalalarga yechim topish, rahbarlar uchun esa o'z sohalari bo'yicha hududdagi tizimli muammolarni aniqlash imkonini berdi. Shovot tumanining Turkiston Xiva shahrining Qiyot, Hazorasmining G'afur G'ulomxon tumanining Durgatik mahallalaridagi ochiq jonli muloqotlar maydonida har bir masala shu sohaga daxldor mutasaddilar ishtirokida batafsil muhokama qilingani esa barchaga birdek manfaatli bo'ldi. İki kunlik qabullarda Oliy sud va sudyalar Oliy kengashi mas'ullari 313ta murojaatni ko'rib chiqdi. Ularning 60tasiga joyda yechim topildi. Murojaatlar asosida jinoyat ishlari bo'yicha tuman shahar sudlari tashkil qilingan sayyor sud majlislarida 52 nafar shaxs jazoni o'tashdan muddatidan oldin shartli ravishda ozod qilindi. Aytaylik, Yangi bozor tumanida yashovchi Bahodir Ro'zmetov 2021 yil 1 yil 6 oy muddatga ozodlikni cheklash jazosiga hukm qilingan edi. O'tgan davrda bu inson ham aybiga iqror bo'lib, qonun chizig'ini boshqa bosib o'tmadi. Qilmish oqibatlarini tushunib yetib, erkin yashash qadriga yetdi. Shu bois u ommaviy qabulga kelib, aybidan o'tishni so'rab murojaat qildi. Sud barcha tarafni tinglagach, hududiy ichki ishlar organlari probatsiya guruhi taqdimnomasi asosida Bahodir Ro'zmetovni ham o'talmagan 5 oy va 1 kun ozodlikni cheklash jazosidan muddatidan avval shartli ravishda ozod etdi. Tuproqqalalik Umida Masharipova salkam 40 yoshda, singillari Natasha 37 yoshni, Nodira Masharipova esa 30 yoshni qarshi olmoqda. Biroq ularning haligacha fuqarolik pasporti tugul tug'ilganlik haqida ma'lumotnomalari ham yo'q. Tabiiyki, uch opa-singilning 4 farzandida ham shu muammo. Oliy sud mas'ullariga murojaatdan so'ng fuqarolik ishlari bo'yicha Bog'ot tumanlararo sudi bu ishni shu yerda mazmunan ko'rib chiqdi. Ish hujjatlari o'rganildi. Guvohlar tushuntirishlari eshitildi va shu asosda tuproqqalalik Umida, Natasha va Nodira Masharipovalar hamda ularning norasida farzandlarining tug'ilganlik faktlari belgilab berildi. Qo'limda hunarim bo'lgan bilan ham dokumentim bo'lmagandan keyin hech qayerga murojaat qila olmaganman. Mana shu dokumentlarimni olsam, ishga kirish niyatim bor. Bu quvonch ko'z yoshlari, bu demokratik jamiyatda adolat qaror topgani, sudda inson qadri ulug'lanishining bir namoyoni. Xonqalik Mashhura Boqiyeva turmush o'rtog'ining vafotidan so'ng farzandini yolg'iz o'zi ulg'aytirmoqda. Albatta, ro'zg'or uchun moddiy ta'minot zarur, biroq u tuman pensiya jamg'armasiga boquvchisini yo'qotganlik uchun nafaqa tayinlanishini so'rab, qancha murojaat qilmasin, natija bo'lmaydi. Sabab sifatida esa uning farzandiga otalik fakti belgilanmagani ko'rsatiladi. Murojaatidan so'ng Xonqa tumani ma'muriy sudi qarori bilan Xonqa tuman pensiya jamg'armasiga Mashhura Boqiyevaga boquvchisini yo'qotganlik nafaqasini tayinlash majburiyati yuklatildi. Fuqarolik ishlari bo'yicha Xonqa tumanlar arasida esa uning farzandiga otalik faktini belgilash masalasini ko'rib chiqadigan bo'ldi. Sudda ikki taraf qatnashadi va bir tomon yutadi. Yutqazgan tomon suddan norozi bo'ladi deymiz u, ammo mana bu murojaat asosidagi sudda da'vogar ham, javobgar ham sud qaroridan rozi bo'lganini o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Voqelikning qisqacha tafsiloti shuki, Yangiariqlik Onagul Karimova qabuliga kelib, sobiq turmush o'rtog'i 10 oydan buyon yolg'iz farzandiga aliment to'lashdan bo'yin tovlayotganidan arz qildi. Shu da'vo arizasi asosida jinoyat ishlari bo'yicha Yangiariq tuman sudi bu ishni ko'rib chiqdi. Javobgar oldida ikki yo'l qoldi: yo alimentni to'lab erkin yurish yoki qonunda belgilangan tartibda jazo olish. Baraka topsin. Sudda ikki tomon ham bir-birini tushundi. Javobgar taraf vaqtida to'lanmagan 7 million so'mdan ziyod aliment pulini ayolga to'lab berdi va shu asosda u ham javobgarlikdan ozod etilgach suddan yengil nafas olib chiqdi. Qabullar doirasida ma'muriy sudlar ijtimoiy himoyaga muhtoj va vaqtincha ishsiz 3 nafar murojaatchiga qo'llanilgan jarimalar miqdorini kamaytirib berdi. Xivalik Ravshanbek Yusupov ham o'zi yashayotgan uyga egalik huquqi yo'qligi tufayli jarimaga tortilgan edi. Qabuldagi arizasi asosida unga ham jarima miqdori kamaytirilishi o'zi ko'makka muhtoj bo'lib turgan oilaga katta bir madad bo'ldi. 2 million 700 ming so'm jarima edi. 810 ming so'm klubda yordam berib yozib berdilar. Yarimidan kesildi. Bizlarda shunday insonlarga yordam berib turganlari uchun kattadan katta rahmat. Bizlarni tinglashyapti, eshitishyapti. Fuqarolik ishlari bo'yicha sudlar 19 nafar murojaatchining aliment, 14 nafar shaxsning qarz undirish to'g'risidagi da'vo arizalarini qanoatlantirdi. Ajrashish yo'qasiga kelib qolgan bitta oila ajrashtirildi. Iqtisodiy sudlar ko'rib chiqqan 15 ta ish natijasida tadbirkorlar foydasiga 68 million so'mlik da'vo talablari qanoatlantirildi.
Qabullardan kelib tushgan 46 murojaat bo'yicha arizalar kassasiya tartibida ko'rib chiqish uchun Oliy sudning tegishli sud hay'atiga o'tkazildi. Bu 46 nafar murojaatchining ishini Oliy sudga taqdim qilish uchun azza-baza yo'l bosib poytaxtga kelib ketishining oldi olindi. Shu bilan birga ular mazkur sud ishlari bilan bog'liq barcha savollar yuzasidan Oliy sud mas'ullari bilan yuzma-yuz gaplashib oldi deganidir. Bosh prokuratura mutasaddilari ko'rib chiqqan 370 ta masalaning 186 tasi joyida hal qilindi. Shavotning Qumyob mahallasida yashovchi Noza Xudoyorova ham tadbirkor bo'lish istagida kompyuter xizmatlarini tashkil qilish uchun kredit zarur bo'lib turibdi. Biroq bankda bu masala bitmayotir. Murojaatidan so'ng bu masala joyida hal etilib, unga 35 million so'm kredit ajratiladigan bo'ldi. Shu kabi arizalar asosida yangi bozorlik 7 nafar gurlanlik 4 nafar murojaatchilarga imtiyozli kreditlar ajratildi. Yangariqli Gulchehra Murodova va uning nogironligi bo'lgan 4 nafar qo'shnisi bir masalada daromadlari kamligi bois ipoteka kreditlarini to'lay ta qiynalayotganligidan yordam so'rab keldi. Ularga o'zini o'zi band qilish, qo'shimcha daromad topish uchun sharoit yaratish bo'yicha tuman 2-chi sektor rahbariga aniq muddatli topshiriq berildi. Xuddi shunday murojaatlar asosida Dilfuza Avezova, Umida Do'stjonova, Mohira Sadiddinova, Dilfuza Matyoqubova o'z mutaxassislari bo'yicha ishga joylashtirildi. Ommaviy qabullarda 14 nafar ayolning aliment undirish bo'yicha murojaati ijobiy hal qilindi. Ayrim oilalar shu joyning o'zida yarashtirildi. Deylik Tohir Masharipov va Shahlo Rahimova bir muddat alohida yashab kelayotgan edi. Ular bilan muloqotdan so'ng ajrim yoqasiga kelib qolgan oila tiklandi. Bir farzand yetim bo'lib qolishning oldi olindi. Urganch tumanida yashovchi Manzura Ibrohim va turmush o'rtog'i bilan ajrashgach, o'ziga tegishli mulkka egalik qilishda to'siqqa uchrayotganidan arz qildi. Murojaatidan so'ng uning mulkiga egalik qilish huquqi ta'minlanadigan ayol mutaxassislik bo'yicha ishga joylashtiriladigan, bog'cha yoshidagi farzandlari maktabgacha ta'limga qamrab olinadigan bo'ldi. Qabullar davomida o'nlab yoshlarning muammolari ham hal qilindi. Masalan, Qo'shko'prlik Xiva pedagogika kolleji talabasi Quvonchoy Egambergenova ota-onasi ishsizligi bois shartnoma pulini to'lashda qiynalayotgan edi. Quvonchoyga bu muammolarni hal qilishda amaliy yordam ko'rsatilishi aytilgach, uning bir quvonchi 10 bo'ldi. Umuman bu qabullarda Quvonchoy kabi 14 nafar ijtimoiy yordamga muhtoj talabalarga ta'lim olish uchun to'lov pullari qoplab berildi. Qabullar davomida 24 nafar ishsiz ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar vakillariga mototivator, inkubator, tikuv mashinasi, pishiriq tayyorlash pechlari topshirildi. Xivalik 28 yoshli Umida Davletova ham zamonaviy tikuv mashinasiga ega bo'lgach, daromad topib ro'zg'origa baraka kiritadigan bo'ldi. Ehtiyojmand qator insonlarga esa nogironlik aravachalari topshirildi. Ichki ishlar vazirligi mas'ullari jazodan ozod qilish, surishtiruv va tergov, ichki ishlar organlariga ishga tiklanish, ishga kirish, fuqarolik pasport, viza, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash va boshqa masalalarga oid 115 ta murojaatni ko'rib chiqdi. Ularning 31 tasi joyida hal qilindi. Aniq misollar keltiramiz. Xiva shahridagi Sayot mehmonxonasi egasi Ma'ruf Rajabov mulki oldida avtoturargoh bo'lsa-da, belgilanmagan joyga avtotransport vositalari qo'yib ketilishi oqibatida noqulayliklar kelib chiqayotganidan arz qildi. Ma'ruf akaning aytishicha, bu yerda piyodalar o'tish uchun yo'lak zarur. Uning murojaati shu kunning o'zidayoq qanoatlantirilib, piyodalar o'tish joyi tashkil qilindi. Avtotransport vositalariga esa bu yerda to'xtab turish taqiqlandi. Tez orada bu boradagi yo'l belgisi ham o'rnatiladi. Najmiddin Kubro ko'chasida Sayyid mehmonxonamiz joylashgan. Shuni piyodalar o'tish chorrahasini o'tishda piyodalar qiynalarlar deb shu murojaat etdik. Sayyor qabullar murojaatimiz qanoatlantirilib, piyodalar o'tish uchun mana yo'llar chizilib berildi. Mehmonxonamizning oldinda o'tadigan piyodalarga yo'l açıldı. Keyin mehmonxonamizga xalaq berib turgan mashinalar uchun znak qo'yib berish murojaat etdik. Belgi shu belgini ham qo'yib beramiz dedilar. Tez kunlarda Ichki ishlar vazirligiga yo'l idorasiga rahmat aytib qolamiz. Xonqalik Quvondiq Olimovning xuddi shu kabi murojaati asosida tumanning Do'stlik mahallasida joylashgan savdo shoqobchasi oldida piyodalar o'tish joyi tashkil qilindi. Bundan yosh tadbirkor ham xaridorlar ham xursand. Mana savdo shoqobchamizni boshlanimiz ham bu yil boshladi, kirib borasi 3 oy oldi. Shoqobchamizda 5 kishi ish bilan ta'minlanib turibdi. Sud hamma narsa yaxshi, lekin mana bu shoqobchamiz yo'lning ustunda bo'lgani uchun piyodalar o'tish joyini sayyor qabulda buyin iltimos etib aytgan edik. Shu iltimosimiz shuningizda ijobat bo'ldi. Harakat xavfsizligi ta'minlandi. Hamma rahmat. Muloqotlarda firibgarlardan aziyat chekkan qator murojaatchilarning ham ariza shikoyatlari o'rganildi. Ulardan ba'zilari bo'yicha surishtiruv tergov ishlari olib borilayotgani tushuntirildi. Bu borada avval qilingan qator murojaatlar esa hal qilingan. Aytaylik, Hazorasbek Omonboy Allanazarov ham ilgari 3,5 ming dollar mablag'ni firibgarlarga boy berib qo'ygan va shu kabi qabullarda ichki ishlar mas'ullaridan amaliy yordam so'ragan ekan. Bu masala ijobiy hal qilinib, yana bir jabrdiyda inson muammosiga yechim topdi. Hazorasbek Jasurat
Otajonov ishsiz, yoshlar daftariga kiritilgan ekan. Unga murojaatidan so'ng 3-sektor mas'ullari ichki imkoniyatlar hisobidan kompressor olib berishdi. Endi Jasur avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'yib, oilaviy daromadini oshirishi mumkin. O'zbekiston Respublikasi fuqarosi bo'lish har bir yurtdoshimizga mamlakatimizga ko'plab huquq va erkinliklarni taqdim qiladi. Bundan 22 yil oldin Turkmanistondan O'zbekistonga kelin bo'lib kelgan Anoxon Matqurbonovaning uzoq yillik orzusi edi bu pasport. Davlatimiz rahbarining insonparvarlik siyosati tufayli ko'plar qatori Anoxon ham endi O'zbekiston fuqarosi bo'ldi. Ommaviy qabulda u qatori Anbarjon Otajonov va Malika Tojiyoz va Azamat Siddiqov kabi avval fuqarolik olish masalasida murojaat qilgan bir qator insonlarga fuqarolik pasportlari topshirildi. 27 yil deganda O'zbekiston fuqaroligi nasib qildi. Mana shu O'zbekiston Respublikasiga qo'limdan kelgancha yosh avlodlarni tarbiyalashda o'z hissamni qo'shaman. Ushbu yurtdoshlarimiz quvonchini ko'rib, Xonqalik Bog'ibek Olimov murojaat ham yechimsiz qolmaganligiga amin bo'ldik. Yaqinda murojaatidan so'ng Bog'ibek akaning tug'ilganlik haqidagi guvohnomasi tiklab berildi. Bu galgi murojaatidan so'ng esa unga tez kunlarda fuqarolik pasporti ham rasmiylashtirib beriladigan bo'ldi. Xalq qabulxonasi va 3-sektor hamkorligida otaxonga nogironlik nafaqasi va yoshga doir pensiya tayinlanadigan bo'ldi. Muloqotlar davomida bir qator ayollar davlatimiz himoyasiga olinib, ularga himoya orderlari topshirildi. Qabullar davomida viloyat hokimligi, adliya, soliq boshqona, milliy gvardiya boshqarmalari mas'ullari ham ko'plab murojaatlarni qabul qilib, qator masalalarga yechim topdi. Umumlashtirib aytganda, Xorazm viloyatida inson qadri uchun g'oyasi asosida sud huquq masalalari bo'yicha tashkil qilingan 2 kunlik ochiq jonli muloqotlarda 892 ta masala ko'rib chiqilib, ularning 306 tasi joyida hal qilindi. 301 nafar murojaatchiga huquqiy maslahat va tushuntirish berildi. 285 ta murojaat bo'yicha esa aniq muddat va mas'ullar belgilanib, Prezident xalq qabulxonalari tomonidan nazoratga olindi.